onamlar nima qilar ekan agarda men baletni tark etsam? Hayot uchun asoslangan. Arpa bilan suyaksiz yengil flash. Balki nihoyat seni orqangdan tushar. Arpa bilan qovurilgan go'sht sen uchun. Gul-guli! Haqiqatdan ham yurish kerak. Hozir nima, skateboardingmi? Men bunga erishga harakat qilaman bu yerda. Menga tushlik uchun pul kerak. Biz 20 yen tikamiz. Ha, ochlikdan o'lasan do'stim bu kechda. Sening inqilobing meni o'ylashga majbur qildi. Newtonning 3-chi qonuni shunday edi. Har bir harakat uchun qarama-qarshi yo'nalishda teng reaksiya bor. Ha, bu ulkangina bo'lsa kerak. Xo'sh, onam haqida nima deb o'ylaysizlar? Skateboardda uchishimga qarshilik yo'qmi-kan? Newton fikriga qo'shilmay ilojim yo'q. Danning fikriga qo'shilaman. Sening onang juda qattiq qo'l. Bu haqda stol qo'yishni juz jo'natish. Bu seni hayratda qoldirishi mumkin. Men bunday deb o'ylamayman. Bugungi kunda meni hayratda qoldirgan narsa Jack Ma kiymayotgan paypoq kiyganida. Voy jonim. Gul-guli. Bu aslida ilmiy nazariyaga ega. Jack buni tushuntira oladi. Nazariya aytadiki, hamma ikki oyoqlilar suvda rivojlanadi. Bu yerda oyoqlar nima daxli bor? O'rdak oyoqlari bo'lsa juda zo'r bo'lardi. Paypoq yoki krossovka yo. Agar men suv hayvoni bo'lib qolsam, men dengiz mahsulotini yomon ko'raman. Yaxshi, bunga qara. Benny Hanna, Superman, keyin jiddiy o'zgarish. Jack, sen bu kombinatsiyani qila olasanmi? Boshqa ilojim yo'q, menga bufon kerak. Men ochimdan o'ylayapman. Menimcha biz rivojlanmaymiz, biz ota-onalarga aylanamiz. Yoki ularga qandaydir munosabatda. Mening nazariyam shundan iboratki, biz mikroblardan evolyutsiyaga uchraganmiz. Mikroblar bu? Mikroblar boshqa galaktikadan bu yerga tushgan bo'lsa kerak. Biz kelgindimiz deyapsanmi? Shunaqa. Agar o'zingning uchar jisming bo'lsa, atrofda uchish juda ham maroqli bo'lgan bo'lardi. Yaxshi, agar ovoz chiqarsa uchar jismning vaqti tugaydi. Texnik jihatdan antigravitatsiya maydoni bilan uchar jism hech qachon tovush o'tkazmaydi. Yo, balkim bu ham qanaqadir zanglagan narsadir. Balkim unda emasdir. Tushunarli. Yana bir turbinani tiklash kerak. Musodara qilamizmi? Biz shunchaki tomosha qilamiz. Hozircha.